Deputatlar yana bir marta aytamiz yengilmoqchi emas va bu yo'lda keng jamoatchilik ham birlashishi lozim. 1 trilyon so'm atrofidagi mablag'lar aholi vakillariga qaytarilmaydi deb turilgan bir paytda, balki hamon avtomashina olish uchun to'lovlar qilinayotgan bo'lishi mumkin. Albatta, eng achinarlisi deputatlar tahmini ham balki to'g'ri bo'lishi mumkin. Korrupsiya holati va navbatdagi mavzuyimiz ham aynan poraxo'rlik bilan bog'liq. Xorazm viloyatida tadbirkordan 20 ming dollar talab qilgan kadastr bo'limi boshlig'i qo'lga olindi. Ma'lumotlarga qaraganda Tuproqqal'a tumani yer resurslari va davlat kadastri bo'limi boshlig'i mas'uliyati cheklangan jamiyati ish yurituvchisi bilan telefon orqali muloqot qilgan va ma'lumotlarga qaraganda Gurlan massivi hududidan baliqchilik ko'li tashkil qilish uchun yer ajratib beraman deb 20 ming AQSh dollari talab qilgani audio yozuvga muhrlab olingan va bu holat tasdiqlandi. Pul olayotgan vaqt bo'lim boshlig'i ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan, ayni paytda jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Va tez orada sud o'z hukmini o'qiydi hamda kuni kecha O'zbekistonda 1380 nafar sudya imtihondan o'tish uchun oliy maktabga taklif qilindi. Xo'sh, ular imtihondan o'ta olishadimi? Hammasi bosqichma-bosqich kelyapti. Qaltiroq, hayajon va boshqa his-tuyg'ular. Qo'llar odatda stressdan yoki hayajondan titraydi. Oliy maktabga kelgan sudyalarning ba'zilarida bu holatning ikkinchisi kuzatildi. Sirdaryo viloyatining Sirdaryo tumanlararo iqtisodiy sudining sudyasi O'tkir Yo'ldoshev esa bu vaqtda faoliyat turi bo'yicha qonunchilik ma'lumotlarini titkilayotgandi. 5 yildan beri ishlab kelyapman. Mana bugun endi qayta komissiyaga kelganmiz. Qanday savollar tushayotgani, qanday javob berilayotgani, o'sha savollarda mazmuni qaysi mavzularda ekanligini onlayn rejimda mana ko'rib o'tiribmiz. Oldin ham shaffof bo'lgan, endi onlayn rejim yo'q edi demoqchi edim. Chaqirishyapti. Ha, uzr, meni chaqirishyapti. Tayyorgarlik ko'raman-da. Imtihonga kelgan sudyalar 19 nafar. Ularning barchasi jinoiy, iqtisodiy, ma'muriy va fuqarolik sudlarida 5 yildan ortiq faoliyat ko'rsatib, vakolati nihoyasiga yetgach, navbatdagi yangi vakolat muddatiga tayinlanish uchun oliy maktabga chaqirilgan. Ularni imtihon qiladiganlar to'g'ridan joy olgan sudyalar oliy kengash raisi Xolmo'min Yodgorov va oldilariga noutbuklar terilgan kengash a'zolari. Qasddan tan jarohati yetkazganlik natijasida u o'limga ham olib kelishi mumkin. Bundan tashqari odamni o'ldirganlik uchun javobgarlik bor, Xo'p, farq nimada shu yerda? İlk bor tayinlanayotgan nomzod bo'ladigan bo'lsa, unga 3ta savol. Navbatdagi muddat tayinlanadigan bo'lsa, unga 2ta savol beriladigan bo'ldi. Bittasi bo'y aytganimiz ijtimoiy siyosiy vaziyat va amalga oshirilgan islohotlar bo'yicha, ikkinchisi maxsus fan bo'yicha. Masalan, savollar bazasi bor, 50-100 ga yaqin savollarimiz bor. Ya'ni kelayotgan nomzod faqatgina 2ta savolga tayinlanib kelmaydi. U qaysi savol tushishini hech kim bilmaydi. Fuqaro ham bilmaydi, biz ham bilmaymiz, chunki kompyuter uni belgilab beradi. Shtat bo'yicha O'zbekistonda 1380 nafar sudya bo'lishi kerak. Lekin hozir amalda 1205 nafar ishlayapti. Bo'sh turgan lavozimlar haqida ham gapiramiz. Oliy sudda 5ta sudyalik lavozimi, fuqarolik ishlari bo'yicha sudlarda 54ta, jinoyat ishlari bo'yicha sudlarda 34ta, iqtisodiy sudlarda 55ta, ma'muriy sudlarda esa 27ta sudyalik o'rin egasiga mushtoq turibdi. Nomzodga 3 xil tarzda qaror qabul qilinishi mumkin. Ya'ni berilgan savollarga javob berilsa va ijobiy tafsilansa, bu sudyalikka tayinlash to'g'risida qaror qabul qilinadi. Agar sudyani bilimi hali yana ozgina ishlash kerak, yetarli emas degan fikr bo'ladigan bo'lsa, sudya zaxirada qoldiriladi. Agar sudyani bilimi va ish faoliyati bo'yicha qoniqarsiz baholanadigan bo'lsa, bu noloyiq deb topiladi. Sudyalar oliy kengashi a'zosi Sherzod Abduqodirov intervyu berib bo'lguncha oliy maktabda imtihon yakunlandi. Javoblar shunday: 15 nafar sudyaga 10 yillik muddatga qayta vakolat berildi. 4ta yo'nalish bo'yicha sudlar chiqadi: fuqarolik, jinoyat, iqtisodiy, ma'muriy. Fuqarolik yo'nalishini tanlaganingizdan keyin qiyin bo'lmadi, chunki mavjud menga bitta savol oila kodeksidan tushdi, bittasi sudyalar odob-axloq kodeksidan tushdi. 4 nafar sudya zaxiraga qoldirildi. Bu degani imtihondan qoqilgan. Endi ular bir oydan so'ng yana qayta imtihon topshiradilar. Tilafuz Jo'rayev va Davron Zufarov, Asilbek Alimov, Markaziy studiya.